او پول آمیدگن یه شگو او پول آمیدگن یه شی بسه سن پول بر آمیدگن مال سن حاضر بو دنیا دا آمیدگن لقاگن همست بر آمیدگن لپشن لبار چندیمه جونه خب حاصل بای وچه اینگه سلام دب قویگن سنکن اردکندن کوره وزنکن اپلسن پناه کتابکن آدمین غرایو دام برگن تاوخه منم ایشت قیگنم کورگم بدین کورب نمقلمه ایشت کمه همه گپرده همه گپرسه ایشانه برسم بلب قوی من نامردم از من ایت بالسیم از من آدم بالس من برولن بننو قناتب لذت تاپمندب یرگنم یا جلل Shuning uchun halollik haqida boshqalar gapirsa ham san indamay yurgan. Xudoyiga borib, Qur'onni o'qib turib, tugunni uchiga nechi pul tugularkin deb kutib yurgan mo'ltan odamsan u. Yana menga g'irromdan gapirasan? Tuhmat qilmang. O'. Jirillama. Bilmagan narsamni gapirmayman, tushundingmi? Ayqara. Ana o hosil Farg'onada nima ishlab yuribdi, xabaring bormi? Bilmadim. Yigitlardan bittasi o'lgan ekan, shu bahonada hamma yog'ni ag'dar to'ntar qilib yuribdi. Aytib qo'y unga. Qissib yursin. Farg'ona maniki ekan debcha siyosatga aralashmasin. Bo'pti baravar. Sizi kimliyiz? C yaşı bilemiz. Sen o zin kimsen? Senden sonra vaman kimsen diye yapman. Bu mahalle gibi de taş koyken misin? Keçe gelip bugün hamayonu sastı yürgen sen misin? Söyleke. Mamlakanki it yeteyle yürüdüken adet izi yoktu ki. Bu yo'lga kirib nima topdim? Qizimmi baxtsizliginimi? Yo, o'g'limmi o'limimi? Gunohlarim shuncha ko'p ekanmi? Bu yo'lda yana nima topaman?